Angrenliklar, bugun tez sotaman profilda sizlar uchun 5 ubra dahasidan дом topib qo'yganmiz. Bu дворni hamma tanigan bo'lsa kerak. Bu domimiz 4 qavatli domni 4-qavatida joylashgan. Hozir sizlarga дом обзор qilib beraman. Domni videosini ko'rgandan keyin bitta подписаться bo'lib qo'yishni unutmang. Ko'chadan kirib kelishimiz bilan bizni koridor kutib oladi. Uyimizni proyektini ko'ryapsizlar. Bu tomonda zal, koridorda unitaz, vannalar alohida joylashgan. Bu tomonga, zalga kirganimizda keng zal kutib oladi. Bu tomonimizda ham xona, bu tomonimizda ham xona. Xonamizlarimiz ham juda ham keng, yorug', oynalari bor. Hammasi remont ozgina qilish kerak bu xonamizni. Kimdir olsa, o'ziga moslab remont qilib oladi. Bu domlarimizda bu tomonda, orqa tomonda ham katta uzun balkoni bo'ladi. Bu tomonda esa alohida oshxonadan chiqadigan balkonimiz ham bor. Bu tomonda, mana bu tomonda bitta xonamiz. Bu to'rtinchi xonamiz. To'rtinchi xonamiz ham yorug', keng, спальный xona qilsa bo'ladi. Bu tomonda esa oshxonamiz. Oshxonamizda ham gaz plitalar bor, suv, hamma narsa bor, учётчикlar o'rnatilgan, gaz bor. Bu tomonda 6 metrli balkonimiz. Bu domimizga egalari 39 ming narx so'rashyapti. Yana savdolashib olasizlar. Tez sotaman profil orqali keldim desangiz, yanada kelishtirib beriladi. Pastda nomerlarini qoldiraman. Bu videoni esa menga kattaroq, arzonroq дом kerak deganlarga tashlab qo'yasizlar.